Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Mr. Master do'stlarim. Bugungi videomizda sizlar bilan PUBG Mobile haqida oddiygina livingni o'ynab mazali harakat qilamiz do'stlar. Faqat sizlardan bitta iltimosim bor, YouTube'ga endi yangi kirdim. Shuning uchun faqat like va obunani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. Sizlardan faqat iltimosim shu va kommentariyaga fikringizni yozib qoldiring. Albatta javob berishga harakat qilaman do'stlar. Qanaqa savollar desangiz, masalan YouTube'ga qanday video qo'yishmi yoki shunday o'xshash turli videolar olishmi, shunga o'xshash yoki preview taxlashlarmi, qayerdan preview olishmi, preview nimaligini bilmasangiz, video I got 5 eliminations just now. Video boshida Awesome. rasmlar turadi. Ana shu preview deb ataladi do'stlar. Shu haqida savollar bo'lsa, savollaringizni yozib qoldiring. Men javob beraman albatta. Hozir uchun nima deyishimni ham bilmayapman. Ming bor qiziqlanib qolyapman. Hatto shuning uchun faqat like va obunani bosib qo'ysangiz, men o'z ustimda ishlashga harakat qilaman va videolarning sifatini ham yaxshilashga harakat qilaman. Lekin men shunchaki tushgandan o'lib ketsam, menga bot deb yozishingiz shart emas. Bilaman, lekin ham botligimni. Lekin shunchaki menga qo'llab quvvatlasangiz, albatta o'yinimni ham o'zgartirishga harakat qilaman do'stlar. YouTube'ga qo'yayotgan birinchi videoyim bo'lganligi sababli hattoki nima gapirish, nima qilish kerakligini ham bilmayman. Albatta o'zimni tutib olishga harakat qilaman do'stlar. Va bitta hali baglar bor, bilmayman. Tutilayotganim uchun hozir faqatgina o'lib ketmasdan yaxshigina qilish kerak ekan. Ana seriyani Kullanan oldida mayl. Tez zamanda David hisobidan pastga tushib, o'ynashga harakat qilaman. Meni David qil. David qilgancha mana uchun deganim David qilmayman hech qachon. No, mayl. Endi o'zimcha ham pastga tushgandan keyin voy. Darrov o'lib ketdim. Endi esa yaxshiroq o'ynashga harakat qilaman. Yana o'lib ketsam xafa bo'lmanglar. To'g'ri, men xafa bo'lishim kerak, sizlar emas. No mayli. Biz qamalib chiqib ketamiz do'stlar. Hatto nima deyishimni ham bilmayman. Qanday gap gapirishni bilmayman. Sizlar zerikmasligingiz uchun nima qilishni ham bilmayman do'stlar. Shuning uchun bilganlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Fikringizni ham kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta har video qaytarishga harakat qilaman. Shuning uchun bizga katta motivatsiya sizning like va obunalaringiz bo'lsin do'stlar. Shuning uchun like va obunani esingizdan chiqarmang. Biz ham yangi konsertlarni qilishda davom etamiz. Endi ozgina qilaylik, keyin yana odam ko'rsak urushni qilamiz. Ungacha videoni to'xtatib turaman. Hozir videoni yoqdim, hali lut qilib bo'lganim yo'q, lekin oldimda bir odam yoki bot bor, shuni o'ldiraman yoki o'lib ketaman. Qani, ishlaringni albatta o'zingiz ham eshitib o'tiribsiz do'stlar. Va o'sha odamni topish yoki botni topish uchun mana shu yerlarda shay kelayotgandi. U ana shu uyning ichida yoki ko'chaga chiqdi. Ham kelmayapti, arqamdan o'tib qolsa bilmadim. Bilmayapman, uzr.
qilish kerak. Iloji boricha 2 levellik kaska olishim kerak. Qani 2 levellik kaska. Şuraları vurup delek. Hozir uni o'ldirishga tushsam o'lib ketishi mumkin. Shuning uchun kutamiz. Ozgina kutish kerak. Uncha kilga qiziqish shart emas. Faqatgina to'xtab olsa bo'ladi. Shuni ham bilmayman. Lekin kattaligini bilib olsam, o'tishga harakat qilaman. Ozgina incha beraylikchi, mabodo kelib qolsa. Sherigimiz o'ldi. Bu bot ekan. Bitta endi bizda kaska bor ekan. Uni chaqirishga boramiz. Endi faqat bitta ish bor. Videoni uzib o'sha yergacha borib olish ekan. Mana videoni yana boshladim. Ana yerda ko'rgan bilsang kayli odam o'tibdi. Shuni o'ldirishim kerak. Undan oldin sherigim chaqirsam ham bo'lardi. Yo'q, sherigim chaqirishdi. Men e'tibor bermadim. Sherigini o'ldirdim. Buni esa cho'qirib bo'libdi. Shuning uchun uni o'ldiramiz. Keyin zonaga kirib olamiz. Lekin bu bot emas albatta. Bu chunki uni sherga cho'qirdi. Bu odam. Bu yo'lda yuribdi. Men ichkariga kirsam yaxshiroq bo'lardi. Judayam bo'ldi. O'lib ketsam, voy. Shunchaki yomon bo'lardi. Lekin biz o'lmadik. Bu ham bizga bir motivatsiya. Endi bizga kerak emas narsalarni tashlab yuborsak bo'ladi. Har holda DBS bilan yaxshigina jonini yedim. To'g'ri, bu DBS bermasligi mumkin. Ko'p kishi buni XN deydi. Ham ba'zi gravashniga kiradi. Bu farqi. Bu farqi bor desangiz ham mayli. Ammo o'zi bilganini ayting. Mana meni DBS bo'lishim mumkin. Yoki ishim mumkin. Qaysi biri qulay bo'lsa, kommentariyga yozib qo'ysangiz, albatta o'shanday men qo'yamiz. Endi esa sherigimiz o'lib qoldi. U kishini ham cho'qirish kerak. Buradan ketdi. Bu sherigimiz oldida kim bor? O'zi oldi ekan. Qayerdan cho'qirsam bo'ladi? O'tma. Qattadu. Arkadan otdi-da bu. No, mayli. Don't give up. Your teammates can still recall you. Mana do'stlar, sherigimiz bizni chaqirib oldi. Ishqilib to'pir ola olaylik. Birinchi videomdan to'pir bo'lsa yaxshi bo'lardi do'stlar. Shuning uchun endi biroz yaxshiroq joyga tushib olamiz. Yaxshigina qilamiz, lekin bitta tushunadi deyapman. Chunki bitta anchagina odam bo'ladi. Va ular bizni o'ldirishadi. Hozir ko'ramiz nechta odam borligini. Odam borligini bir ana 4-sherigimizga ham aytdim. Endi sekingina qochaman. Boshqa qiladigan ishim ham yo'q. Voy. Yana boshqa. Yo,
chiqar degan, lekin qo'chqorga kerak. Hali o'lib ketishni xohlamayman. Videoni boshlanishidan turib, shuning uchun harakat qilib o'lib ketmaslikka, birinchi videoni yaxshi o'tkazishga sizlar obuna bo'lib, like bosib qo'yishingizni, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozishingizni kutaman albatta. Va keyingi videomizda nimalar qilishimizni biron desangiz bajarishga harakat qilaman. Lekin bajara olaman deb javob bermayman. Osonroq bo'lsa bajarishim mumkin. Qiyin bo'lsa bilmadim. Tamam, shunchaki qila olmadim bilmadim. Tamam. Albatta PUBG'lar tushunadi, ko'proq lut qilish kerakligini. To'g'ri lut qilish kerakligini bilish mumkin videoda, albatta ishni qilmasangiz o'lib ketamiz. Bizni agar u bizdan yana 3'ünü olib qo'ymoqda. Uchinchiligimiz zonadan o'tadi. Viktor uchun bu juda ham oson. Agar o'lib ketsam, Viktor uchun bulardim. Viktor amaliyasi oson akalar. O'lib ketish o'ldirib, qochish ham oson. Lekin uning uchun lut bo'lish kerak, обязательно. Kelmay tursin endi ma'lum. Quramoq kelaman deydi. Bunda quramoq o'lib ketdi. O'lib ketdi masalan. No, meni bot deb yozsangiz shart emas, chunki botligimni o'zim ham bilaman do'stlar. Nima qilishni bilamiz, shunchaki ketamiz. Mayli. Bugungi birinchi videoni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat. Videomizga like bosib, obuna bo'lishingizdan qolmangizlar. Agar o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'ysangiz, albatta men o'sha kommentingizga javob berishga harakat qilaman do'stlar. Mayli, kattakon rahmat. Videomni oxirigacha ko'rganingiz uchun sog' salomat bo'ling. Keyingi videomizda uchrashguncha xayr do'stlar.